insonning ikki dunyo saodatiga sabab bo'lguvchi omillardan biri allohu taoloni qalb bilan zikr qilish alloh taoloni zikr qilish azizlar insonni qalbini xotirjam qiladi kechalari uzoq hozir tunda turib vahli turing jaynamozni yozib ozgina bir nechta rakat bo'lsa ham tahajjud namozini o'qib Allohni zikr qiling Kali Xoli qoling robbingiz bilan hech kim yo'q hech kim yo'q hamma uyquda robbingiz bilan aloqaga chiqing robbingizni yod eting zikr qiling alloh taolo qur'oni karimda ular iymon keltirgan va qalblari allohning zikri bilan orom oladigan zotlardir ogoh bo'ling allohning zikri bilan qalblar orom olur deydi alloh taolo nima uchun bizni zikrimizda orom yo'q bilasizlarmi -e bizni tilimiz zikr qiladi-yu, qalbimiz dunyo bilan mashg'ul bo'ladi-da, shuning uchun orom yo'q la ilaha illalloh deymiz-u, ertak bozor qanaqa bo'lar ekan deymiz Subhanalloh deymiz-u, mashina bozor ertaga nechidan boshlanarkan deymiz astag'ifirulloh deymizu kimni aldab ertaga pulini olsam bo'larkan deymiz agar biz aytadigan zikr faqat tilimizda emas qalbimizda ham mana shu zikrni mushohada qilsak keyin biz qalb xotirjamligini zikrdan topamiz mayli inson hammamiz ojiz g'aflat bilan ham zikr qilishi mumkin inson u ham zikr sekin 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 bu ham qalbga tushadida axir inshaalloh sekin sekin qalbga tushadi bu degani umuman zikr qilmaslik kerak emas mana hazrati ali roziyallohu anhuni voqealarini doim eslatib kelamiz bir kuni hazrati ali roziyallohu anhu masjidga kirsalar bir kishi astag'firulloh astag'firulloh deb juda tez tez aytishga o'xshab istig'for aytyapti hazrati ali roziyallohu anhu ki, e to'xta seni istig'foringdan istig'ifor aytish kerak deganlar bu huzuri qalb bilan bo'lishi kerak zikr ayniqsa namozda qalblar allohning zikri bilan orom oladi bu inson uchun ayni saodatdir